musulmon quli fojiasi kabi bir hodisa qilurlar deb ahli ilmga favqulodda rivoj berib, ulamo va fuzalo va talabalar doiradan chiqsalar, haddan oshsalar ham avomi insondan demay, fuzalo askaru sipohlarni tahqir qilib odat qildilar. Ba'zi yuzboshilar, mingboshilar bemavrid ijroyi shar adosilar zarbu stam qilib, mazbur ishlarni xonga arz etsalar, xon iltifot etmay, mullalarning urgan yeridan qiyomatda gul ko'karur, o'tda yo'qmas, qamchi tekkan yeri og'rimas deb musohala qilib, taftishidan ibo va haqiqatiydan imtino etmishlar ekan. Bular sardiya bilag'gittifoq deb, buni pand bilib, har na bo'lsa bu xonni yo'qotib, o'zimizga qulay kishini xon qilib olmasak bo'lmaydur deb, julusning 3-yili 1278 hijriyda edi. Vazirlari Mulla Olimqul va Olimbek qirg'izlar va necha inoqlar qo'lida Mallaxon o'ldirildi. Bu ishga Mulla Olimqul bosh ekan. Nima tazvirlar ila bo'lsa bo'lsin, bu ishga o'zini aralashmagan ko'rsatib, qatlga ittifoq qilgan sarkardalarni birin-birin o'ldirib ado qildi. Odamlar Mallaxon zamonida shariat joriy deganlari bu ishdan iborat emas, asli aholining komil dindorlig'idirki, muncha ta'addiylarni hazm etib, o'zlarini so'kkan va urgan xonlarini, ulamoni madh va beso'roq qo'yganning madh etarlar. Vassalom. Shohmurodxonning julusi va azli. Xudoyorxonning takror xonlig'i budur. Mallaxonning qatlidan so'ng mazkur Mulla Olimqul o'zi mashvarat qildiki, ixtiyoridagi xoinlar ilan ittifoq qilib, Shohmurodxon ibn Sarimsoqbek ibn Sheralixonni 15 yoshida taxtga chiqarib, xon qildilar. Bulxiyinda Qanoatshoh qo'shinlari Toshkent va necha firqa Qurama lashkari ila Turkistonda edi. Mallaxon voqeasini eshitib, askarga e'lon qildiki, Mulla Olimqul mundo xiyonat qilib tur, o'z ra'yiga muvofiq bir murohiqni xon qilib, unvon berib, muddaosi bu ila aholini aldab, hukumatni o'zi qilmoqdir. Bu tarafda Rossiya ila ishimiz bu tariqa, ul tarafda yurtni sarishta qiladurg'on kishining ahvoli bul deb o'rtaga maslahat soldi. Anda jumla sarkarda va sipohlar yakdil, bir til bo'lib dedilar: inon ixtiyorimiz sizga berdik, qaysi taraf muvofiqi marom va manfaati anom bo'lsa qilsunlar, amr sizdadur deb javob berdilar. Qanoat alarga dediki, ma'qul bo'lsa Buxorodan Xudoyorxonni oldirib, jami qo'shin ila borib, poytaxtni olib, Xudoyorxonni xon qilib, aning amrinda bo'lmoq kerak. Va illo bir xoni norasidaning benufuz so'zi va bir bodiyanishin tadbirsiz so'zi va maslahati ilan ish o'ngiga kelmas dedi. Jumla sipohu sipohsolorlar bu maslahatni mustahsan ko'rib, ittifoq ila Xudoyorxonga kishi yubordilar. Xudoyorxon Mallaxon voqeasini eshitib, amirning ishorati ilan Jizzax qal'asiga kelgan ekan. Yo'lda bir xabarchiga yo'liqib, sur'at ila yo'l yurib, Toshkentga kirdilar. Toshkent ahli va jami lashkar Xudoyorxonga bay'at etdilar. Xon shohga atoliq amal berib, vaziri a'zam qildi. Atoliq mansabi Atobek mansabidirki, Shayx Sa'diyning mamduhi edi, ya'ni yoshi xondan katta bo'lib, xizmat ila vazirlik martabasiga yetsa, atoliq amali berilur ekan. Yorliqda muhri xonning muhri barobar ekan. Lo farq noyibdek. Qanoatshohning muhri avvalda bu edi, nazm ekan. Amal farmonachi nomam qanoat, ba hukmi podshohi bo adolat. Forsiy bayt mazmuni: adolatli podshoh hukmi bilan amalim parvonachi, nomim esa qanoatdir. So'ngra muni o'ydirdi. Zi
lutfi shohi odil zilli xoliq, qanoat shohi g'oziy shud atoliq. Forsiy bayt mazmuni: adolatli shoh va Tangri soyasining lutfi bilan g'oziy qanoat shoh atoliq bo'ldi. Valhosil Atoliq va Xudoyorxon bor qo'shini ilan Toshkentdan chiqib, Xo'jandga kirdilar. Bu to'g'rida Amir ham, ya'ni Amir Muzaffar-i Buxoro Xo'jandga keldi. Amirga yo'liqdilar. Amir Xudoyorxonning Xo'qandga bormog'iga ijozat berdi. Agar Shohmurod ila musulmon qul mone bo'lsalar, man senga mu'inman dedi. Mulla Olimqul bu shuhratdan qo'rqib, o'zini panohiga tortmoq bo'lib, bor qo'shini ilan Elatiya tarafiga ketdi. Sardiya qo'shini ilan ul Shohmurodni Xo'qandga qo'ydi. Xudoyorxon betaffuq Xo'qandga kirdi. Shohmurodxon muqovamat qilolmay, Xudoyorxon Xo'qandga kirishi ilan Shohmurod Marg'ilonga chiqib ketdi. Qochdi. 1279-yilda Xudoyorxon dohili Dorussaltanat bo'ldi. 3-xonligi budur. So'ngra Shohmurodni orqasidan yetib tutib keldilar. Xudoyorxon oni yoshlig'iga shafqat qilib o'ldirmadi. Shohmurodning xonlig'i 2 oy miqdorida bo'ldi. Xudoyorxonning Xo'qandga kirganini ko'rib, Amir Muzaffar xotirjam bo'lib, Xo'janddan Buxoroga qaytdi. Orqasidan bir oz hadoyo ilan tortuq yuborib, minnatdorlik, tashakkur qilib, qanoat farmonachini yubordi. Amir qanoatni borgan hamon o'ldirdi. Sababi na ekan degan savollarga qatlg'a Xudoyorxondan ishorat bor ekan dedilar. Bu kunlarda mulla Olimqul Elatiyada yurdi. Xudoyorxonga itoat qilmadi. Ko'p tutqunlar o'ldi. Ichindan goh Belboqchixon va goh Shohruxxon ismida xonlar chiqarib, oz kunda hammasini yo'qotdi. Farg'onada fitna fasod haddan oshdi. Buni Amir eshitib, Xudoyorxonga imdod bermak uchun Xo'qandga keldi. Qirg'iz Qipchoqni quvib toqqa bordi. Anda mulla Olimqul tog'da bir qulay yerda edi. Amirni o'rtaga oldi. Muhosara qildi. Amir bundan g'oyatda xavf-u harosda ediki, mulla Olimqul elchi yubordi. Dediki, Hazrati Amir, bu bir qulning orqasidan muncha ergashmak na lozim edi. Endi ahvol bu yerga keldi. Fikr etsinlar, mening qo'limdan qutulmak qiyin. Mening qochganim Amirning ovozalarini chiqarmak edi. Quvvat va kattalikka bir dalil ediki, Amirning haybatidan qochdi demakdan iborat. Har ikkimiz aduvi akbarlarimizga siyosat edi. Agar muhorabaga tolib bo'lsalar, mana maydon ko'ramiz va illo keyinga qaytsinlar. Xo'qanddan Xudoyorxonni olib, jonni g'animat bilib, sog' salomat Buxoroga borsinlar degani Amirning joniga minnat bo'lib, darhol qabul qilib, mulla Olimqulga ofarinlar aytib, Buxoroga Xudoyorxonni olib ketdi. Xo'qandga Shohmurodni takror xon qilib ketdi. Ayoni mamlakat Amirning bu ishidan behuzur bo'lib, Shohmurodni Olimqulning oldiga chiqardilar. Bu fikr ilaki Olimqul o'zi qo'li bilan qo'ygan xon edi. Xonlig'iga rozi bo'lsin yoki bir tadbirini qilsin deb shoh borgani ila ani o'ldirdi. Roviylarning qavli: Shohmurod bu daf'a 2 kun bo'ldi. Bir kun salomga bordik dedi. Amirning talbis fikri Shohmurodni xon qilmoqdan maqsadi Olimqulning saydi ekan. Bu talbis aksiga yurdi. Bu mulla Olimqul Xo'qandga kirdi. Jami qo'shini Marg'ilonga borib, anda Sulton Sayyid Arajni xon ko'tardi. Ani voqeasi anqarib yozilur. Ul vaqtda Farg'onada to'lqini tamavvuj besaranjomlikda ediki, goh Xudoyorxon va goh Sulton Sayyid va goh Shohmurod biri ketib, biri kelib, biri kirib, biri chiqib, Xo'qand
O'rdasi arining uyasiga o'xshab kirdi-chiqdi zamon bo'lib, falon yerdan xon chiqdi, falon xonzoda bosh ko'tardi, oq kigizga soldi, qora kigizga soldi bo'lib, betartib ovozasi quloqlarni gung va aqllarni tang qilur edi. Xonlik saltanati go'yoki Bolatarning o'yinig'a o'xshab ketdi. Ul vaqtning bolalari mundan bir o'yin chiqarib, bir baland tepaga chiqib, ikki taraf bo'lib, ul tepaning otini O'ratepa qo'yib, taloshib, O'ratepa senikimu, meniki degan o'yin anda chiqqan. Ul vaqtning bechora fuqarolari qo'rqib, ko'zlarining kosasi yoshga to'lib, nima jarima ilan o'ldirar ekan deb, qaysi xon kelsa mulozamat, xushomaddan tashqari iloj topmay, qo'l qovushtirib turar edilar. Amir Buxoro bo'lsa, bechora Shohmurodning qatlidan bo'lak ishga sabab bo'lmay, fitnani bosmoq u yonda tursin, avvalgidan ham yomonroq fitnalar qo'zg'oldi. Hech daf bo'lmadi.